Qo'shqirovni milliy taomlari juda lazzatli va mazzali taomlar maskani. Assalomu alaykum, ayni damda bizni tomosha qilishga chaqirilgan qadrli muxlislar, e'tiboringiz markazida super oshxona loyihasi va bugun biz bu ko'rsatuvimizni Shukrona milliy taomlari restoranida olib boryapmiz va ko'rayotganingizdek, ikki tomonimda zabardast yigitlar turishibdi. Xush kelibsiz, xushovoz xonandamiz Shahzod Murodov bugun bizning mehmonimiz bo'lyaptilar. Aynan mana shu restoranimizning doimiy mijozlaridan birilar. Shu sabab ham mana o'zlari tanigan oshpazning qo'lidan juda ham mazzali va lazzatli bo'lgan taomni yeb ko'rish uchun keldilar. Lekin biz vaziyatdan foydalandik va ularga saltni tayyorlatib ko'rmoqchimiz. Yaxshi keldingizmi, Shahzod? Rahmat. O'zingiz yaxshimi? Rahmat. Rahmat. Sizchi Javohir, qanaqasiz? Aynan Shahzod sabab mana shu taomni tayyorlashga jazm qildingizmi? Assalomu alaykum hammaga. Ha, shunaqa Shahzod degan bilan o'zlari bilan gaplashib, o'sha narsani tayyorlaymandilar. Xo'p, qo'ldan kelgancha qarashib yordam beramiz. Hozir birgalikda akamiz bilan salat tayyorlab beramiz. Xudo xolasa hozir salatimizning nomi Shukrona. Bejizga Shukrona deb nomlanmagan menimcha. Salat ko'p yerdim bitta. Bugun o'zim tayyorlab ko'rishga harakat qildim, xudo xolasa. Juda ham yaxshi. Demak, siz nafaqat ijod borasiz, ya'ni qo'shiq kuylash borasiz, balki oshxonada ham ijod qilishni xush ko'rar ekan, shundaymi? Bo'ladi, endi ko'proq oshxonada ovqat qilishdan ko'ra o'zi tayyorlangan ovqatlarni yeyish yaxshi ko'raman. Bugun harakat qilib ko'raman. Endi uyda ham oz-moz oshxonaga kirib turaman. Qo'ldan kelgancha bugun salat qilib beraman. Demak, biz xushovoz xonandamiz Nihol mukofoti sovrindoridan aynan Shukrona nomli salatni kutib olamiz. Oshpazimiz esa bizga qanday yegulikni taqdim etadilar? Shu bugun o'zi Shukrona salatimizni i filmining ovqatlarimizni Shukrona o'zimizdan ovqatimizdan qilib beramiz. Demak, jarayonni boshlaymiz. Aynan sizning salatingiz uchun qanday mahsulotlar kerak bo'ladi? Birma-bir aytib bersangiz, sababi ayni damda bizni tomosha qilayotgan muxlislarimiz mana shu salatni takroran o'zlari ham uyda tayyorlab ko'rishlari mumkin. Bu salatimizni tayyorlash uchun bizga go'sht mahsulotlarimiz, tovuq go'shti, kurka go'shti va dudlangan mol go'shti kerak bo'ladi. Pomidor hamda sir. Sizning taomingiz uchun esa qanday mahsulotlar kerak bo'ladi? Bizga 1,5 kilo qo'y go'shti kerak bo'ladi va 200 gram sariyog' va bu yerda sabzotlarimiz, bulg'or qalampiri, pomidor, piyoz, albatta pomidorlar. Va ziravorlarimiz, ziravorlarni ham birin-ketin aytib o'tsangiz, sababi ayni damda muxlislarimiz aytayotganimdek, takroran o'zlari ham uyda mustaqil tayyorlab ko'rishga harakat qilishadi. Qanday ziravorlar kerak bo'ladi? Bizga birinchisi bu timtiyam, ikkinchisi lola rosa, zira maydalangan, tuz va bulg'or qalampirini maydalangan. Juda ham yaxshi. Qadrli tomoshabinlar, diqqat bilan kuzating, biz jarayonga kirishish arafasidamiz. Shahzod, nimadan boshlaymiz endi? Endi nimadan boshlashni men ham o'ylab turibman hozir, nimadan boshlasam ekan. Ko'ryapsizmi, qadrli tomoshabinlar, Shahzod Murodov juda ham bir sinchkov muxlislarimiz uchun alohida ta'kidlab qo'llariga olib ko'rsatayaptilar likopchani. Buni agar salat qilishga erinsanglar, buni o'zini ham shunday yeb yuborsanglar ham bo'lardi. Usmos qo'yib-a? Ha. Orasiga bitta non qo'ysanglar, uni kechib bilan sir bilan yeb yuborsanglar ham bo'lar, zo'r bo'lar. Aha, ana yangi bir menyudagi yegulik tayyor bo'ldi. Qani, boshlaymiz, siz ham ishingizni boshlashingiz mumkin. Rahmat. Siz nimadan boshlaysiz? Biz birinchi sabzotlarimizdan boshlaymiz, bulg'or qalampirini tozalashdan boshlaymiz va piyoz, go'sht, branketdan boshlaymiz. Marhamat. Tipozni qilamiz. Siz menga ko'rsatib berasizmi, to'g'rash? Demak, biz jarayonni boshladik. Marhamat, siz ham kirishingiz mumkin. Somoncha shaklida maydalaymiz, to'g'raymiz. Shahzod, aytingchi, aynan do'stlar davrasida ham qandaydir taomlarni tayyorlashni xush ko'rasizmi? O'zi odatda ba'zi erkaklar juda ham oshxonada ijod qilishni yaxshi ko'rishadi, ya'ni taomlar tayyorlashni yaxshi ko'rishadi. Sizda-chi, bu qanday? Nima bo'lib turadi? Bir-bir choyxonada, misol uchun, bugun bu sening galing, bugun sening galing, sening qo'lingdan bir qo'lbola osh yeylik deydigan paytlar bo'ladi-ku? Toqqa chiqqanda yoki o'sha o'rtoqlar bilan ko'rishib qolganda shu samarqandcha osh qilib beraman. Ha, demak, samarqandcha oshni boplaysiz, to'g'rimi? Ha, endi boplayman, yo'mayman, qilib beraman. Har holda maqtovlar eshitgansiz. Ha, mazza qilib yeyishgan ekan. Albatta, biz hozir kuzatyapmiz. Siz aynan piyozni 3 halqa qilib to'g'rab oldingiz. Qolgan piyoz kerak bo'lmaydimi? Kerak bo'ladi, o'zining vaqti bor, hozir soladigan vaqtimiz bor. Shunga bu marinovkamizga kerak bo'ladi hozir. Ha, demak, biz hozir go'shtni marinovka qilib olamiz. Olamiz, o'zimiz ziravorlarimiz bor, o'shalar bilan birga. Hammasi marinovka qilib, keyin boshlaymiz.
Juda ham yaxshi. Biz endi yana bir go'sht mahsulotiga o'tdik-a. Dudlangan go'shtimizni ham xuddi shunaqa shaklda to'g'raymiz. Menimcha siz maktabda aynan geometriya fanidan juda ham a'lo bahoga o'qigan bo'lsangiz kerak, sababi barcha kesayotgan mahsulotlaringiz bir xil o'lchamda, to'g'rimi? Bilmadim, hammasi bir xil chiqyaptimi? O'zi maktabda qanaqa baholaringiz bo'lgan? Yaxshi o'qiganmisiz? Ha, yaxshi o'qiganman. Zo'r deya olmayman, o'rtacha o'qiganman. Ko'proq musiqa faniga qiziqqanim uchun maktab bilan bir qatorda o'sha musiqa maktabiga borardim. Yaxshi o'qiganman, yomon emas. Demak, o'sha bolalikni o'zida yo'q, shu san'atga bo'lgan mehringiz juda ham yuqori bo'lgan va uni rivojlantirib mana shu darajaga yetdingiz, to'g'rimi? Albatta, shunaqa sen bo'ladi. Sizgacha siz albatta bu kasb bilan necha yildan beri shug'ullanasiz? Bunga 6 yil bo'ldi. Uydagilar odamlar bilan odamlar o'zlari qiziqib shu narsaga. Odam o'zlari ozgina turtki bo'lganlar shu narsaga. Rahmat deymiz. Turtki bo'lganmi yoki majburlaganmi, to'g'risini ayting. Majburlash bo'lmagan, ozgina qiziqish bo'lgan shu narsaga, unaqa ko'p emas edi. Endi odam o'zlari shu tavsiya qilganlar shu narsani. Shunaqa deb aytganlar. Xudoga shukr, kam bo'lmadi, shon orqasidan yuramiz. Ham yaxshi. Demak, siz hozirgi jarayondan mamnunsiz. Yana nimaga qiziqasiz? Albatta, oshpazlikdan tashqari qanaqadir san'atga ham qiziqsangiz kerak. Eshitib turamiz, endi bekitmayman, kimdir o'ylashi mumkin, Shahzod Murodov kelganiga shunaqa deyotgan bo'lishi mumkin deydi ko'pchilik. Lekin unaqa emas. Shahzod degan bilan o'sha san qo'shuvlari trendga chiqqan paytda gap yo'q. Ko'rdingizmi, Shahzod yoqadi insonga, mana shu muxlislar tomonidan e'tirof etish. Men ovqatlarni ham qilmay turing, men o'zim hammasini qilib beraman hozir. Mana shu gapingiz uchun. Bekorga biz san'at haqida gapirmadik. Yo'q-a? Menimcha sezdingiz, a? San'at sezgandek bo'lmi? Sezgandek bo'lyapsiz, demak, biz sizdan jonli ijro kutyapmiz. Bo'ldi. Xo'p, o'sha san'atni yaxshi ko'rar ekan, mana Javohir akamiz o'sha san'atni jonli ijroda aytib beramiz. Qadrli tomoshabinlar, aynan Nihol mukofoti sovrindori Shahzod Murodovdan o'sha san qo'shig'i jonli tarzda taqdim etiladi. Yor hamon begumon go'zal o'sha san bitmagan bu dardimga dardni qo'shasan. Armonlar girdobi, ayriliqning oftobi, rangimda ishq azobi san o'sha san. Qoyil. Albatta, san'atkorlarning mana shunday xush ovoz xonishlarini eshitganda insonni kayfiyati ham ko'tarilib ketadi. To'g'rimi, Javohir? To'g'ri, shunaqa. Endi yoqadigan qo'shiq estiz va absa endi o'ziga yarasha bilan hammasi. O'ziga yarasha zavqi bo'ladi. Shahzod, o'zi albatta salatlarni ham xush ko'rasizmi? Uyda bundan boshqa salatlarni ham yoqtirib, albatta tayyorlamaysiz. Hozir aytganingizdek, vaqtim yo'q dedingiz, lekin yana qanday salatlarni tanovul qilishni yoqtirasiz? Salatlarmi? Xo'p, olivini yaxshi ko'raman. Sezarni yaxshi ko'raman. Muskoy kapriz deydi. O'zi mashinadagi muskoy kapriz. Sal boshqacha nomi. Nomini shukrona qo'ydik biz endi. Kafeimizga moslab to'g'risini aytsinlar. Juda ham yaxshi, albatta. Shirinliklar borasizlarchi, desertlarni ham xush ko'rasizmi? Albatta, shirinliklarni rosa ham yaxshi ko'raman. Shirinlikni tanlab o'tirmayman. Shirinlik bo'lsa bo'ldi. Yevrasiz. Yevraman. Juda ham yaxshi ko'raman shirinliklarni. Moslab Rafaellani. Rafaelovich, demak, o'rtasida aynan bodom yong'og'i bor. Rostdan ham yaxshi ko'raman. Hozir ko'ryapmiz, siz go'shtni deyarli bir xil o'lchamda qilib kesib oldingiz, to'g'rimi? Bu taxminan necha kishiga yetadigan taom? 4 kishiga mo'ljallangan taom. Demak, siz, men, o'zlari yana kimdir? Bo'ldi, yetar ekan. Yetadi. Bizga yetar ekan bu. Asosiysi bizga yetgani. Endi buni eng asosiy joyga keldik. Buni ziravorlarini o'z vaqtida berib. Hozir ko'ryapman, siz bolg'a ham olib keldingiz, ataylar bor. Qo'ramoqchi edim, bolg'a nimaga kerak o'zi bu? Bu go'shtimizni hozir shundoq pishadi, qovuramiz buni. Qovurganda yaxshilab ichiga jon pishishi uchun uni maydalab, o'zini ichida tomirlari bo'ladi, o'sha tomirlarni uzib, paylarini. Paylarni uzib pishiramiz, tezroq pishadi. Yumshoqroq. Kimda yanada? Tezroq pishish uchun o'sha maqsadda. Shahzod bekorga kelmadingiz, ko'rdingizmi, master klass o'tayaptilar. Nimadir o'rganib oldim-da, mana shu bolg'ani men endi ko'rardim. Hozir
go'shtga urishini bilmadim. Men ani bolg'or qalampir deymizam. O'shani urishchimi deb o'ylab turdim men hozir. Qarang, hozir biz bu jarayonga ham guvoh bo'lamiz. Sizga olib berishimiz kerakmi? Hozircha kerak emas. Qadrli tomoshabinlar diqqat bilan tomosha qiling. Tim zararımız hem verdi, endemden ki avrarosan, bir renketten beri başlayımız. Avrarosu dediniz mi? Evet. Bu benimce bitmez, bir neşte giyoklar mı, otlar mı? Ya, şu bir neşte giyoklarla iyi zararlan, camlanması böyle de. Oğlunun zıra, hidinci. İyi zıra. Sizi yapsın mı? Hı-hı. Dumağına kıtıklı yaptı. Hı-hı. Küçük gerek, lekem. Lekin pişishni kutish kerak. Qornam ochib turibdi. Qornamda. Qachon pisharkin endi bu ovqatimiz? Zohir. 2 daqiqa pishar endi. Uzog'i bilan 30 daqiqa tayyor bo'ladigan ovqatimiz. Kutolasizmi 30 daqiqa? Ha, 30 daqiqa kutamiz. Bu hozir orqa tomoniga ham bor buni. Hozir e'tibor bergan bo'lsangiz, faqat bir yo'l tomonidan, bir yo'l tomonidan. I buni oxirda orqa tomoni hech narsa bo'lmadi. I bosiladi bu. O'zini sirsini otlari bor, uval bo'lmaydi hech narsa. Ana, ko'rdingizmi? Uval bo'lmaydi, asosiysi shu. Sizni ishingiz tugadimi deyman-a? Deyarli tugadi. Men hozir mayonez bilan aralashtirib, bemalol kelgan mehmonlarimizga tortishim mumkin. Endi esa jarayonimizni nima bilan davom etamiz? Emas, xudo xolasa bilan hammasini past to'g'ri bo'ldi. Mana shu og'izdagi mayonezlarni o'zlari qo'shib, o'zlari aralashtirib tayyorlab beraman dedilar bu hammasini. Chiroyli ekan. Buni mayonezni hammasini solsam undan ham shirin bo'ladi. Ko'proq studentlik paytimiz, talabalik paytimizda ko'proq shu o'rtoqlar bilan ko'rishlardi. Qayoqlargadir chiqilardi, tog'larga, yo'q-yo'qqa chiqilgan paytda, o'sha shunaqa paytda ko'proq qilardim. Hozir endi uylanganman, hozir qiladigan odam bor. Oshxonani ishonchli qo'llarga topshirganman. Juda ham yaxshi. Albatta, taom tanovul qilishdan ko'ra uni tayyorlash o'zgacha zavq bag'ishlaydi. Ora-orada ham bir to'ppa-to'g'ri. Qumsab tursa kerak-a? To'ppa-to'g'ri ham bir-bir o'zim uyda osh qozon ko'pqa berib turaman uydagilarga. Ekran qarshisida tomosha qilib turgan kenayim endi mana shu salatni ham takroran tayyorlab bering desalar yo'qmasiz kerak? Yo'q. Hali berasiz. Xudo xolisa. Mana hozir ko'ryapmiz, juda ham mahorat bilan soatni ham idishga, likopchaga joyladilar. Soat yaproqlari ham joy-joyida. Endi esa menimcha faqatgina bezatish ishi qoldi. Nima bilan bezatamiz? Mamdo bo'laman-da. Oxirgacha bo'lmayman-da, keyin mamnaqasiga bo'laman. Bo'ling? Bo'ladi, bo'ladi. O'zlari ham fantaziya kuchli ekan. Ha, ko'ryapmiz, ha, haqiqatan ham Jo'xir. Har holda ijodkor insonlarda o'shaning uchun ijod qilyaptilar bu yerda ham. Chili pomidori haqiqatan ham juda ham ishtaha ochuvchi va bezaklar uchun juda ham mos keladigan sabzavot hisoblanadi va uni mazasi ham juda ham o'ziga xos. Deyarli barcha salatlarda foydalaniladi. Mana Shahzod salatni tayyor qildilar. Tomoshabinlar tomosha qiling. Kattaroq kadrda ko'rsatasizlar, men o'zim shaxsan o'zim qo'llarim bilan tayyorlagan salatim. Bemalol kelishinglar mumkin shukrona restoraniga. Taklif qilamiz sizlarga. Albatta tomoshabinlarimiz, agarda Shahzod Murodovdan shukrona salatini yemoqchi bo'lsalar, mana shu yerga tashrif buyurishlari mumkin. Juda ham qimmatga tushadi, endi men qo'limdan ovqat salat yeydigan bo'lsa. 2 barobar qimmatga? Va undan ham ko'p, 10 barobarlar qimmatga tushadi. Eh, o'rindalar, cho'ntagingiz ko'tararmikan bu salatni? Juda ham yaxshi, biz hozir endi buni tanovul qilib ko'rmaymiz. Taom tayyor bo'lsa, keyin birga yeymiz, to'g'rimi? Chunki buni yeb qo'ysak, keyin taomga joy qolmasa oshqozonda. Kutamiz endi. Mayli, endi tizimasiz shu. Endi nima qilamiz? Endi bularni sekin qozonga solishni boshlaymiz. Qozonga solib, sekin astalik bilan o'rmoqdan pishirib tayyor qilamiz. 30 daqiqada tayyor bo'ladi. Bolg'adan qachon foydalanamiz? Ha, u bilan hozir mana shu narsani sizlarga ko'rsatib bermoqchi edim. Endi oshxona tomoni yo'l olamiz. Albatta, oshxonaga boramiz. Oshxonada birinchidan bilan qo'rishni boshlaymiz.
Shahzod to'g'risini ayting, qo'lingiz ochib ketdi juda ham. Ha, salat yeb qo'yaman, ovqat kiyib bo'lmasa hozir. Javohir ovqat nima bo'ldi oshpazimizda? Javohir hozir xabar olganimda bezatish ishlarini amalga oshirayotgan edilar, lekin bir ko'zimni qirib bilan ko'rdim, juda ham chiroyli ishtahani juda ham ochadigan darajada. Ko'ramiz hozir unda. Ana, ana o'zlar ham kelib qoldilar. Mana. Qarsi chalmasak bo'lmaydi bu ovqatni, qarang go'zalligini, o'rtoqlar. Albatta. Ko'ringlar buni, voy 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 voy. Juda ham haqiqatdan. Yeyishga ham xijolat odam. Javohir haqiqiy san'at asari bo'libdi. Qarang, ular Karimning san'atidan ham foydalanibdilar. Bodringlarni va sabzini, hattoki mana ko'ryapsizmi, qizil lavlagini ko'ryapsizmi, qanaqa darajada gul qilib. Mana xos qizil lavlaginman bu. Ha, shu qizil lavlagi. To'g'rimi, Javohir? Qizil lavlagi, qizil lavlagi. Zo'r. Haqiqatan zo'r. Nima qilamiz, yeymizmi? Tatib ko'ramizmi? Qilishda qaraymiz. Aha, Javohir, yeyishni olib bitta savol bering. Aynan mana shu Karimning san'atini qayerdan o'rgangansiz? Albatta, hamma oshpazlarning qo'lidan bunaqa ish kelmaydi, tan olish kerak. Bu ham o'ziga xos bir san'at durdonasi. Qarang. Mavlon hozir haqiqatan atirgul bormi? O'sha ham shunaqa qilib qo'yganman bu yerda. Yo'q, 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 mana shunaqa qo'yapsizmi, qanaqa? O'zi qarang. Qayerdan o'rgangansiz? Buni o'zimizdan o'qish, munosabat turizm kasbini ko'rlasiz, o'sha yerda o'rganganmiz. Rahmat deymiz ustozlarga. Aha. Ko'ryapsizmi, qadrli ustozlar, ayni damda ko'rayotgan bo'lsangiz, shogirdingiz mana shunday darajaga yetishganlar, haqiqatan ham tan olish kerak, ta'rifga so'z ojiz. Iltimos, maqsad ko'ta qolaylik. Qornim ochdi, rostdan. Bo'lmasa o'zim salatimni yeb o'tiring. Yo'q, hozir yemayman, ko'z qaynayapti deyotganingiz-ku hozir. Ishdan ham ochilib ketyapti. Fikringizni qaytgizing. Fikrimdan qaytdim. Ishga qaror qildim. Ishga qaror qildik. Demak, qaysi go'shtroq ko'rasiz? Endi tanlaganlar, tanlaganlardan. Tanlangchi, qarang, sizda tanlash imkoniyati bor. Mayli, farqi yo'q. Aha. Farqi yo'q. Qarayaptilar. Shahzod qarayaptilar. O'rtasini tanlaydi, mana shuni tanlaydi. Mana shuni. Kattaroq qismi ekan, kattaroq bo'ladi. Kesib berasizmi? Ko'ryapsizmi, katta pichoqda kesyaptilar. Sizga tezroq kesilib, tezroq likopchingizdan joy olsin deyaptilar. Menimcha likopchingizni ko'tarib, kuchingiz kerak rollarga qo'yib. O'zi kelmaydi taomni. Armiyasini ishib ketdi, nima qilib boraydi. Ishlarni ko'tarib. Demak, harbiy xizmatda ham bo'lgansiz, to'g'rimi? Harbiy xizmatda bo'lganmiz. Eng yoqimli o'sha paytdagi eng yoqimli taom qaysi bo'lgan? Makaron bilan karom. Karom. Karom sirloqqa. Sabzavotlardan ham olib bersangiz. Sabzavotlarni o'z xush ko'rasizmi odatda yoki uncha emasmi? Xush ko'raman albatta. Yaxshi ko'raman juda. To'g'ri ovqatlanishga amal qilar ekansiz, sabzavotni ham o'z vaqtida me'yorda bo'lgani yaxshi albatta. Lekin hozir biz qoidalarga amal qilamiz. Birinchi Shahzod tayyorlagan salatidan tatib ko'ramiz, keyin taomga o'tamiz. Ana qilmoqchi edim, gapirmoqchi edim. Men qilgan salatim bir chetda xafa bo'lib o'tiribdi. Hamma mehr mana ovqat ketyapti, men salatimga hech kim ahamiyat bermayapti deb. Lekin men sezdim shu narsani. Sezib qoldingiz. Sezdim. O'shan uchun kerak. Oshpazimiz ana qilib bersin, mazani ko'rib bersin, mana ovqatni, salatimni. Salatingizni. Bo'ldi, oshpazimiz aynan sizni tayyorlagan salatingizni atib ko'rib baho beradilar. Menimcha bu sizga yanada ilhom bag'ishlasa kerak. Restoran esa mana shu bo'lar, xudo xolisi. Kitob bitta. Shukrona kafesini menejerlari. Qattiq xush. Boringlarni mana shu bolaga ko'proq qarataylar. Juda ham yaxshi xush. Salatga gap bo'lishi mumkin emas. Sizchalik a'lo darajada zo'r gap yo'q. To'g'rasizlar ham ancha, lekin qo'llari kemaydi, kemaydi dedilar, lekin zo'r, mana to'g'ri. Professionaldan sal banaroz. Juda ham yaxshi. O'zingiz ham tatib ko'ring endi salatingizni. Ko'raymi? Albatta, boyatdan meni intiq bilib kutyapsiz. Qornim ochib ketadi deysiz, lekin shuncha sabr qilib kutdingiz. Natijasini ko'rdik endi. Yeb ko'raman. Mana endi. Asosiysi o'zingizni sanchqingizni yeyapsiz-ku. Xo'sh, xo'sh. Ha, chayni oling, keyin aytasiz. Lazzatlarim oling taomlardan. Gapirolmayman. Til ojiz, bu salat kim tayyorladi? Shu Shahzod Murodov degan bir yigitimiz bor, xush ovoz xonanda. O'shani keldilar. Lekin rostdan zo'r bo'libdi. Rostdanmi? Siz reklamangizdan keyin ko'ringchi. Salatchilik Nobel mukofoti berilmagan shu. Tarixda birinchi bo'ladi. Haqiqatan ham juda ham mazali, juda ham lazzatli chiqdi salatingiz.
Hamma narsa me'yorida, asosiysi ta'mlar uyg'unligi juda ham bir-biriga mutanosib tarzda bo'lgan. Eng muhimi, men bu yerda siz sezmagan narsani sezdim, mazasini mehr bilan tayyorlabsiz. Eng asosiysi shu mehr bilan tayyorlandi. Asosiysi shu. Endi sizni taomingizni yedirib, bir bahona uzoq kutilgan daqiqalar hurmatli tomoshabinlar, Shahzod Murodov naqd yarim soat kutdilar o'zi ham. Men operatorlarimizdan xatoman, chunki syomka jarayonida sovib qoldi ozgina. Vaqtliroq yemoqchi edim men o'zi, lekin mayli. Buni issiqda yesa zo'r naqsh ketadi. Istoramiz, hozir muammo emas. Zo'r pishibdi. Go'sht ichigacha pishgan. Bekorga bolg'a bilan urmadilar. Bizdan bir tatib ko'ring. Odatda siz tayyorlagan taomlarni tatib ko'rmaysizmi? Yo'q, tatib ko'ramiz. Endi birinchi bu tuzilishidan oldin, klientga borishdan oldin, dasturxonga borishdan oldin tatib ko'ramiz hamma qatlarimiz. Albatta mujoz, albatta sizga juda ham kerakli bo'lgan ta'riflarni aytish uchun birinchi tekshirib ko'rasiz, to'g'rimi? Xo'p. Unda albatta bizni ayni damda tomosha qilib turgan tomoshabinlarni ham ishtahalari ochilgan bo'lsa kerak. Aynan go'shxo'r tomoshabinlarimiz uchun ayni muddao taom bo'pti. Chaynalishi ham juda ham oson, to'g'rimi? Yumshoq qilib pishgan. Xo'sh, Shahzod, to'g'risini ayting endi. Ortiqcha munozamatlarsiz, ortiqcha tartiblarsiz taom qanday bo'pti? Ishingizga vaqt berdik. Zo'r. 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 Bitta so'z bilan ta'riflashim mumkin. Okey dedi, zo'r dedi. A'lo daraja degani, qaray qanday ta'riflarsizga aytilyapti, Javohir. Endi men hozir ovqat deyib turib, bitta qo'shiq ideya qilaman-da, g'oyasi keladi menga. Albatta, albatta. Uyga borib, bitta qo'shiq ideyasini qilib, ertaga telekanallarda premyera qilaman. Ana. Nimaga sababchi bo'ldingiz, Javohir, ko'ryapsizmi? Bu narsa katta narsaga sababchi bo'lib qolmaydi. Oldimizda bahor. Qanaqa rejalarni qilyapsiz? Yangi klip, yangi qo'shiqlar yozish niyatingiz bormi? Albatta, ijodimiz yangiliklar ko'p, xudo xolasa, ketma-ket premyeralar qilamiz, qo'shiqlar, kliplar, konsertlar rejalashtirganmiz, nasib bo'lsa, birin-ketin yurtdoshlarimiz e'tiboriga havola qilamiz. Taklif qilganingiz uchun juda ham katta rahmat. Sizga ham vaqtingizni ayamay, mana shu taklifimizga rozi bo'lib kelganingiz uchun va o'zingiz bilmagan holda soat tayyorlashga majbur bo'lib qolganingiz uchun tashakkur deymiz. Umid qilamizki, bugungi taqdimimiz tomoshabinlarimizga ham manzur bo'ldi va qaysidir ma'noda Javohir sizga ustozlik ham qildilar, to'g'rimi? To'g'ri. Salat qilishni o'rgatdilar, mana ovqat qilishni o'rgandik. Endi qozon qop o'rniga Shahzodda do'stlari bemalol mana shunday taomni kutishlari mumkin, to'g'rimi? Javohir, sizchi, siz bugungi mana ishtirokingizdan mamnunmisiz? Kelganligingizga rahmat. Shunaqa ovqat yoqqanidan xursandmiz hammamiz. Albatta, san'atkor bilan endi siz bellashmadingiz, qaysidir ma'noda ularga master-klass o'tdingiz. Bu ham o'zgacha tarzda bir zavq berganlar sizga, to'g'rimi? Shunaqa desam, mayli, hamma ham o'zining kasbining ustasi bo'lsa, yaxshi endi. Endi shaxs deganmi, ishlari boshqa, bizning ishimiz boshqa. Shunda ham yo'q, salatlarni yorvordilar, gap yo'q. Sozingiz baxtiyapti. Men yaxshi o'g'irmanda. Qadrli tomoshabinlar, mana shu nuqtada biz sizlar bilan xayrlashishga majburmiz. Vaqt degan oliy hakamning izmiga bo'ysunmay imkonimiz yo'q. Mana shunday ko'taringki kayfiyatda biz albatta dasturimizga yakun yasar ekanmiz. Shukrona milliy taomlari restoraniga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va sizga ham tashakkur deymiz. Qadrli tomoshabinlar, doimo oilangizdan tinchlik, totuvlik armasin, dasturxoningiz doimo lazzatli taomlarga to'la bo'lsin. O'zingizni va yaqinlaringizni avaylab asrang. Xayr-salomat bo'ling.